İspanya mustamlakachi davlat bo'lganligi bizga tarixdan ma'lumdir. Bu davlatni hozirgi davrda bukalar jangi va futbol klublari orqali zamonamiz yoshlari yaxshi eslashadi. Turfa olam, bugun sizga mazkur qadimiy davlatning qadimiy urf-odatlaridan biri, aniqrog'i xalq o'yinlaridan biri haqida ma'lumot beradi. Odamlar minorasi. Ispaniyadagi mazkur xalq o'yini, ya'ni musobaqa tarixi 18-asrga borib taqaladi. Hozirgi kunda esa har yili muntazam ravishda o'tkazilib kelinadi. Musobaqa qoidasiga ko'ra xalq orasidan birlashgan guruhlar bir xil kiyim kiyib, kim o'zlarga baland minora qurish kerak. Faqat guruhlar minorani odamlar yordamida qurishi shart. Kimning minorasi baland bo'lsa, o'sha guruh musobaqa g'olibi sanaladi. Ushbu xalq o'yini Ispaniyada katalonlar tomonidan o'ylab topilgan. Musobaqa odatda Ispaniyaning odamlar ko'p sig'adigan shaharlarida. Ayrim hollarda esa, ya'ni xalq soni haddan ziyod ko'p bo'lsa, stadionlarda o'tkaziladi. Guruhlarga asosan har yili muntazam qatnashib kelayotgan odamlar jalb qilinadi. Negaki, bu bellashuvda tajriba katta ahamiyat kasb etadi. Minoraning pastki qismida eng kuchli va eng og'ir ishtirokchilar o'rin egallasa, eng baland nuqtasiga yosh bolalar chiqariladi va albatta ilgari qatnashgan bo'lsa. Bu xildagi xalq o'yinlari shu kungacha qurbonlarsiz o'tib kelayotganligi hammani hayratda qoldiradi. Ammo bir tomondan pastda yuqoridagilarning harakatini kuzatib turgan ishtirokchilar hamma narsaga tayyor turishadi. Bu degani ular qulayotgan ishtirokchini bemalol ushlab olishi mumkin. Endi hakamlarga to'xtaladigan bo'lsak, ular odatda qaysi guruh eng baland va eng uzoq muddat o'zini ushlab tura olsa, shu guruhni g'olib deb topishadi. Musobaqaning ispanlar uchun qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini siz namoyishdagi rasmlardan ko'rib turibsiz.